Andijon moshina bozorida qora Gentra so'ragan obunachilarimizga mana, xudo xohlasa, u yer bu yerda краска si bor, но puli yengilroq Gentralar kelib qoldi. Balonlarini holati yangi, xudo xohlasa, ikki sezon xizmat qiladi. Mashinani shirasi ketmagan, xudo xohlasa. 2015 yil, salonlarida ham чехол, полик, qimmat полик lar qilib qo'yilgan, ну торпедка lari матовый bo'lib turibdi. Hoji aka, краска lari qayerlarda bor buni? Краска, kapot. Yuravering. Крыло da. Kapot, крыло da. Ichiga o'tgan, o'tmagan? Yo'q, o'tmagan, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Aha. Ne? Orqa eshigida bor. Bu ham yuzak sepilgan yuziga. U ham ichiga o'tmagan, a, xudo xohlasa. Qarang, hoji aka, mashinani holat chiroyli ekan. Hoji akam o'ziga tirikchilik ekan. Hozir bozor Bagajlarni ham Ha, bagajlarni oching, hoji aka. Ha, bagajlari ham, xudo xohlasa, 2022, 21 mashinalarda anaqasini berib turibdi. Orqa qozonlari butun, orqalari butun ekan, a, hoji aka. 100 talik temir metan, dokumentlari yaxshi. Xo'p, qarang, hoji aka, dokumentlarni qanaqa qilib berasiz? Генеральный o'tkazib berish, onlayn? Bo'laveradi. Variantgachi, variantga? Yo'q, variantga chiqmaydi. Variantga chiqmaydi. 5000 puli borga ham chiqmaydimi variantga? Yo'q. Xo'p, bo'ladi. Hoji aka, qo'lingizni ushlayman endi. Qo'lingizni ushlayman, hoji aka, oxirini ayting klientlar uchun. 6200 ga beramiz oxirgi. 62 Ha. Ozgina sunnatiga o'tib beramiz, hoji aka. Ha, bo'pti, o'tib Inshaalloh, beramiz. inshaalloh. Eng arzon 24 kanal a'zolariga Bo'ldi. biz nomimizdan chiqsa, xudo xohlasa. Xo'p, bo'ladi. Nomimizdan chiqsa, o'tib beramiz. Mayli. Puli arzonroq, rangini qizig'i yo'q deydigan obunachilarimizga. Yili nechi, hoji aka? 14-yil aka. 14-yil, ikkinchi pozitsiya. Konditsioner, ABS lari bor, xudo xohlasa. Motor ходовой lari чётко holatda, ballonlari ham zo'r holat. Bir sezon yuraveradi. Закон yuradi. Metan gazi. Qarang, ichiga o'tib ketmagan. Yo'q, uslublari o'ziniki, yechilmagan, sepilmagan. O'ziniki. Bor. Holat qanaqa, to'g'risini aytib yuboring Aka, obunachilarga. O'ta go'zal holatda. Bitta puli bor, шофёр kam xolos mashina. Puli nechi pul? 6200 dollar kami bor hozir. Yo'q, unaqa demang, 6200 ga bo'lmaydi. 6000 ga bozor ziynatiga Yo'q, o'tmayman. yo'q, unaqa demang, unaqa demang. Ha. Oltini pastida gaplashamiz. Bu bozor ziynatiga o'tmayman. Yo'q, oltini pastida gaplashamiz. Aytyapman, 6 ga bozor ziynatiga Oxiri. o'tib beraman. 6 ga. Qarang, 59 puli borlar keladi. Bitta sunnatiga yana o'tib berasiz deydi. Kelishaveradigan holatida. Kelishamiz, xudo xohlasa, Inshaalloh, aka. inshaalloh. Xo'p, bo'ladi. Hozir ichlarini olib qo'yaman, bo'lmasam urinib ketmagan aka. Odamimiz qoladi, omon. Odam qoladi. Ha, ichlari ham матовый bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Tirikchilik qilaman deydigan, oilaga minaman deydiganlarga yaxshi variant. Любой dokument, onlayn, генеральный o'tkazib berish, a? Xudo xohlasa. Moshinani holat chiroyli ekan. Qarang, raqamingizni aytib qo'ying. 94lik. 94lik. 562. 562. 41 41. 41 41, a? Xo'p, bo'ladi. Xo'p, shu an nomerga aloqaga chiqib yuborasizlar. Biz nomimizdan chiqsa, yana bonus qilib berasiz, inshaalloh. Yo'lda qilib beramiz. Eng arzoni 24. Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum. Xo'p, mana мокрый Nexia 3 so'raganlardan Andijon mashina bozoridan aynan молочный salon. O'sha hammaga yoqadigan salon. Avtomat коробка, yurgani qancha, hoji aka, buni? 295 ming yurgan. Краска si qanaqa buni? Крыло. Крыло. Ustida. Ustida yuzaki. Hamma detal родной. Hamma detal. Motorlari ham chiroyli holatda. 100 talik temir metani bor. Metan, motorlari qilingan. Motorlari qilingan, 50 gramm расход i yo'q. Yo'q. Inshaalloh, ходовой часть lari, коробка lari hamma yo'q o'zi, olib minishga tayyor, a? Xudo xohlasa, salonlarni bir qator ko'rsataman. Молочный salon. Orqalaridan ko'rsatamiz hozir. 100 talik temir metan. Ходовой часть larida muammo yo'q. Hoji aka, qarang, biza klientlarimiz sodalashib anaqa qilmaydida, oxirini qadalishini aytasizda buni. 6400 dollarga beramiz. Oxiri qadalishi, Oxiri qadalishi. Sunnatiga jichcha bizni obunachilarimizga Ha, bo'ladi. ozgina, inshaalloh. Diskalarda, ballonlarning holati bir sezon, inshaalloh, bemalol yuradi. Mayli, rahmat, ketdi. Raqamlarni olish esdan chiqibdi. Raqamlaringizni aytib yuborasiz, hoji aka? 94lik. 94lik. 219. 219. 0555. 0555. 2010 da tepasi, 2010 yilgi mashinalar so'raganlar, xudo xohlasa, mana oq rangli Lacetti'miz. Nomerlari qoladimi, hoji aka, so'rab qo'ying, ген qilib beraverasizmi? 909 nomerlari bilan, ballonlari bir sezon bemalol, inshaalloh, yuradi. Salonni holatlari o'sha Lacetti'da qanday bo'lsa, shunday holat turibdi. Чехол lari заводской ekan, mexanika коробка da. Hoji aka, buni motor коробка larida ishi bormi, yo'qmi? Motori yaxshi. Расход qilmaydi. Xudo xohlasa, замена dan замена gacha расход qilmaydi. Mashinani holati o'rta, puli yengilroq. Ozgina o'zingiz uchun tayyorlab olasizda. Nimasi ham ishlaydi. Pechka, konditsionerlari ishlaydi, hoji aka. Ishlaydi. Hoji aka, qarang, narx Ikkinchi pozitsiya. Narxi qiziqda, ikkinchi pozitsiya. Eng arzoni 24 kanalidan kelsa, oxiri necha pul qilib berasiz? 4000dan 1 yuz o'tmadi, beraveraman. Qaranglar, mana, inshaalloh, краска lari qanaqa joylarda bor hozir? U yer, bu yerlarda bor, oldi orqa butun dedingiz a? Oldi orqa butun. Oldi orqasi butun. Usul ham o'ziniki. O'ziniki, aha. Moshina tetik holatda. Ha, u yer bu yerida yiliga nisbatan краска si bor. Краска bor. Краска, lekin ulangan, qirqilgan unaqa joyi yo'q. Mashina yuraveradi. Xizmat qilaveradigan bekor yaxshi mashina. Hoji aka, 3700 ga beraverasizmi? 3700gacha de hozir. Kelishamiz a, xudo xohlasa, to'rtda pastida kelishamiz a, xudo xohlasa. 3700ga, lekin oz bo'lib qoldi. Oz bo'lib qoladi, kelishamiz a, xudo xohlasa. Meni obunachilar, raqamlaringizni aytib qo'ysangiz. 99. 99. 639. 639. 65 10. 65 10. Barakasini bersin, hoji aka. Rahmat. Легендарный Epika so'raganlarga Andijon moshina bozoridan, xudo xohlasa, sizlarga ko'rsatib, обзор ini qilib beraman. Hop, uchinchi pozitsiya, eng fulidan. Salonlari матовый bo'lib turibdi, mana, ko'rishinglar mumkin. Сиденья lari judayam chiroyli holatda. Xo'p, orqa bagajlarni ochib ko'rsataman. Hoji aka, buni metani bor a? 100 talik temir metanni. Xo'p, bo'ladi. Qozonlari mana chiroyli holatda. Родной diska ballonlari bilan. Запаска sida ham diskasi bor ekan, hoji aka. Ha, metallari tayyor. Краска lari qayerda, hoji aka, buni? Ochiq oydin aytaveramiz. Ha. Ko'rsatavering. Mana shu chizuvni pastida bor. Xo'p, eshikda yarmida. Mana yerga ham пятно. Пятно bor orqa eshikda. Крыло toza. Kapot yangi qo'yilgan. Kapot yangi qo'yilgan. Qarang. Qanaqa родной qo'yilganmi yo bu Xitoy qo'yilgan? Xo'p, bo'ladi. Kapot alishgan. Усилитель lari o'ziniki. Усилитель lari o'ziniki. Xudo xohlasa. Mashinani oldi orqasi butun. Yuzaki краска lari bor. Ну, примерно 20-30% краска si chiqar ekan, a? Endi qarang, hoji aka. Eng arzoni 24 kanalni obunachilari uchun, ha, yopishtirib ayting. Ro'za, Ramazon kunlarida olgan odam ham xursand bo'lsin. Endi bahoni 6,5 aytyapmiz, 6. Yo'q, 6,5 demaysiz. Qarang, 5,5 tepasida gaplashamizmi? 5,5 tepasi savdo bo'lyapti o'zi. Ha, savdo qilyapsizmi? Ha, savdo bo'lyapti, shunaqa so'rashyapti. Qarang, 5,5 ming pulini cho'ntagiga solib kelganlar bilan qo'l berib, ancha muncha sunnatiga o'tib netib, shu atrofda kelishib olasizlar, a? Shu so'ramiz endi 5,5dan 100. Yana bitta ma'lumot, motori 500 kilometr ham yurmagan ekan hali. Toska motor qo'yib qo'ygan ekan. O'zini пробег i qancha? Buni endi bizga sotgan odamlar shu запчасть bo'lishlar. Shu 100 mingni pastdagi yurgan kilometrda motor. Motorni berishgan, ha? Ha, shu. Qo'yilganiga 500 ham bo'lmadi, 100 mingni pastida yurgan toska motorni Toska qo'yib motor, berishgan. Расход lari 50 gramm, o'zingiz ko'rdingiz. Yaxshi. Расход lari yo'q. Motor ходовой, коробка larda ish yo'q. Hamma yo'q. Minishga tayyor. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, raqamlarni aytib qo'ysangiz, hoji aka. 90lik. 90lik. 210. 210. 20 12. 20 20 12 20. Nechadan nechagacha telefon qilishsin? Xohlagan payt. Xohlagan payt, 24 soat. 90 yana bitta. 90lik yana bir nomerimiz. 259. 259. 07 24. 07 24. Xo'p, bo'ladi, mana, qiziqqanlar bo'lsa, 5500 pul bilan kelsa, hoji akam bilan inshaalloh kelishib ketasizlar, xudo xohlasa. Oq Cobalt minaman deganlarga, yili 15, пробег i qancha? 330 ming. 330 ming yurgan. Краска si qayerda, пятно si bor dedingiz? Bitta пятно si bor, benzin бачок da oldi. Benzin бачок da oldi, katta emas a? Пятно deydida, keyin полный краска chiqib qoladi. Shu detallar qo'lingiz bilan iloji bo'lsa ko'rsating. Xo'p, tushunarli. Пятно, qolgan joyi toza абсолютно. Salonlar holatlarini ko'rsataman. Матовый bo'lib turibdi, чехол, полик, xudo xohlasa, мультируль qo'yilgan. Yurish turishlari qanaqa, коробка lari, motor расход lari? Motor. Yo'q, a? Чётко hammasi, gap yo'q. Mana, egasini o'zini lafzini oldik, xudo xohlasa. Holatlari, salonni ichi o'rta holatda ekan. Oldi orqa butun, bitta пятно si bor. Kapotini ochasizmi? Kapot. Kapot holatlari, 100 talik temir metan gazi bor, a? Yaqinda sotilganmi? Xo'p, yopib yuboring. Keling, endi siz bilan savdolashamiz. Qo'lingizni bering. Meni obunachilarimga qadalashini aytasizda и sunnatiga ham o'tib berasiz. Shuni hisoblab narx aytasiz. Qarang. Aka, 7200 kami bor deyapsiz. Yo'q, unaqa demaysiz. Obunachilaringizga. Unaqa demaysiz. Qadalashini menga ayting. Qadalashini Aka, ayting. qadalish 6800 bersin. Yo'q, 6800 ham qilmang. 6800 ham beraversin. Yo'q, unaqa demang. Telefon qilishaversin. Qadalashini bitta ayting. 6800 dan bo'pti, mayli, sizni obunachilaringiz uchun tushib beramiz. Xudo xohlasa kelishadigan joy bor, a? Bor. Inshaalloh. Sizni Raqamlaringizni ayting. 88lik 88 034 034 55 55. 55 55. Akamiz ikkinchi mashinasi ham bor ekan, videoni uzmasdan сразу bunga olaveramiz, a? Xudo xohlasa tirikchilik ekan, xudo xohlasa. Aka, 2019 yil. 2019 yil. 190 ming yurgan. 190 ming yurgan. Uchta detalda kraskalari bor. Ichiga o'tgan, o'tmagan. O'tmagan. Hop, qayerlarda? Kapotda. Bitta kapot, крыло, eshikda bor. O'ziniki detallari. O'ziniki detallari. Усилитель larga o'tmagan. Усилитель larga o'tmagan ma'lum miqdorda. Xo'p, xullas, усилитель краска. Усилитель jicha nomiga u. Bo'ldi, diq etgan. Bo'ldi. Qarang, bu mexanika. Mexanika bu. Salon holatlari. Buni ham salon holatlari o'rtacha ekan, a? Matri bo'lib turibdi. Mashinaga sarf bo'lgan, bo'lmagan, tuning bir narsa. Sarflar bo'lgan. Шумка bo'lgan. Шумка. Turganingizdek. Bemalol aytaman, шумка bo'lgan, ballonlarning holati qanaqa? Ballonlar yangi. Ha, 2 sezon inshaalloh xizmat qilaveradi. Xo'p bo'ladi. Qarang, buni ham narxini hozirgidaqa Cobalt'ingiznaqa oxirini yopishtirib ayting. Ho'p, buni sizni obunachilaringizga sizni nomingizdan chiqadigan bo'lsa, o'zi 6800 deb to'ydi. Siz uchun mayli. Yil nechida dedingiz? 2019. 2019. 6,5 ming qilib bersangiz ham bo'lasizmi? Qarang, 6 atrofida gaplashsak bo'ladimi? 6000 mingga ozmas qo'shsa beraveramiz siz uchun. Inshaalloh. Sizni 6ga oz oz obunachilaringiz uchun, mayli. Gap yo'q, xursand qildingiz. Nomingizdan chiqsa. Xo'p bo'ladi. Mashinani holati chiroyli ekan. Hadeb oq, qora minishdan ko'ra shunaqa ranglarni minib turish kerak. Xudo xohlasa. Raqamlar aytdingiz, a? Ikkovsi bitta. 88lik 88 034 034 55 55. 55 55. Xo'p bo'ladi. Qora Gentra bo'lsa bo'ldi, minaverman, ila pastroq bo'lsa ham degan obunachilarimizga mana, xudo xohlasa, diskalari bilan mexanika korobkada, yil 2015 yil, yurgan masofasi qancha buni? 120 ming, aka. 320 ming, korobka, motor, ходовой larda Ishi yo'q. Ishi yo'q, a? Javob, a? Xo'p bo'ladi, ishondik. Gapiga diskalar qo'yib qo'ygan, mashinani holati o'rtacha, xudo xohlasa o'ziz uchun ozgina bunday kraska tekizib qo'yadigan chaqa chuqa joylari bor ekan. Но, mashinani holati yaxshi. Hoji aka, buni kraskalarini o'ziz detalni aytib berasiz. O'ng крыло bo'lgan, o'ng taraf. Xo'p, Orqa крыло da kichik ham bor. Ikki крыло da kichkinadan пятно lari bor. Ha? Bo'ldi, boshqa kraskasi yo'q, a? Yo'q, xudo xohlasa yo'q. Ну, почти. 30% deb turadi. Yo'q, 30 emas, bu 30 ga kirmaydi. Yo'q, 30 ga kirmaydi. Xo'p, salon holatlari chiroyli bo'lib turibdi. Чехол, полик, мультируль qo'yilgan. Orqa kapotni ochib qo'yasizmi? Orqalari. Ha, bo'ldi, chiqisi yo'q. Metan, 100 talik temir metanimiz bor, a? Qozonlari butun orqasida. Eng qizig'i, bu dehqon ekan. Hozir qalbiga qo'l solamiz, inshaalloh arzon narxda sizlarga men chiqarib beraman. Hoji aka, qo'lim ushlaymiz seni. Oxiri yopishtirib, ro'za Ramazon kunlarida minaman deb safarda u yoq bu yoqda yurib pul topib qiynalib yurganlarni xursand qiladigan qilib narx aytsangiz. 58 ga beraveraman. Yo'q, 58 bo'lmaydi. 58 emas. Qarang. 55 ga necha qo'shsa. Ro'za kunlarida. Yo'q, 57 ga bermadik-ku. Asli bermaganimga berib yuboraman. 57 ga berib yuborasiz, bermaganingiz. Inshaalloh gapingizga ishondik. Xullas, 5500 yana kamiga ozgina cho'ntagiga solib kelganlar bilan xudo xohlasa hoji aka kelishib ketasizlar, xudo xohlasa. Inshaalloh. Kraskalari ham oz ekan, mashinani holati ham chiroyli. Meni bilishimcha, 5500, 5600 u yoq bu yog'i shu o'rtadagi pulga mashina o'ta o'ta go'zal, xudo xohlasa, qora rangli Gentra. Raqamlarni aytib qo'yasiz, hoji aka. 50 lik, aka. 50 lik. 701 701 11 41. 11 41.